Xotining guldek ochilib ketibdimi? Tushunmadim. Nima deding hozir? Xotiningga подписка bo'lganman, друзья mda bor. Nima? Xabarlari yo'qmi? Sani hurmating uchun layk bosib turaman. Mundoq olib qarasa, ishga bormasang ham bo'laveradi. Xotining topgan pul ikkalangga ham yetsa kerak, a? Lekin to'g'risini aytganda xotiningdan zora narsa. E, menga qara. San jinnimisan? San xotinim haqida gapiryapsan, miyang соображать qilyaptimi sani? Mana shu o'zi chakingni buzib qo'yaman, cho'zib qo'yaman mana bu yerga. Manga qara o'latdi. O'zingni erkakka o'xshab ko'rsatma ol qo'lingni. Xotiningning Instagramdagi postiga 50 mingta erkak kishi layk bosgan. O'sha 50 mingta erkak kishi laykni просто так bosgan deb o'ylaysanmi? Xotining bilan qanchadan qanchasi ko'z zinosini bajargan, shahvatini qondirgan xayolida bo'lsa ham, xotiningning yog'li lablariga lablarini bosgan. Sanga o'xshagan erkaklar bo'lsa, yo'q, adashdim. Sandakilarni o'zi erkak ham deb bo'lmaydi. Sandakilar bo'lsa, or, hamiyat, erkaklik g'urur nimaligini bilmaysanlar. Hayf. Ha, aytgancha. Belingdagi pichog'ingni, mingan otingni, nikohingdagi xotiningni birovga ishonma.